Uydan ketganimga 10 yil bo'libdi. 10 yil qishlog'imdan yuribman uzoq. Men yurgan yo'llarda o'tlar unibdi, ko'milib bo'libdi men kezgan so'qmoq. Yoshlik chog'im edi, sho'xligim tutib, ismim o'ygan edim bitta terakka. U ham jarohatday ketibdi bitib, u ham yuksalibdi mensiz yuksakka. Buzilib bo'libdi allaqaysi dam hovli ortidagi omonat ko'prik. Bu yerda men bilgan odamlarning ham ba'zisi endi yo'q, ba'zisi tirik.